Xorazm viloyatining Yangiariq tumani Kattabog' qishlog'idagi pochta bo'limi oldida har kuni o'nlab odam pensiyasini olish uchun ertadan kechgacha navbat kutmoqda. Tong sahardan Kattabog'dagi pochtaxona oldiga o'tirib olgan nogiron onaxonlardan biri Ozodlik bilan suhbatda pensiyasini ola olmayotgani haqida arzlanadi. Men ikkinchi guruh nogironiman. Ertalabdan kechgacha pul kutib o'tiribman. Men-ku yoshman. Bu yerda 50, 60, 70 yoshli otaxonlar, onaxonlar issiqda ko'zida yosh bilan doriga pul so'rab zorlanishadi. Qariyalarni e'zozlash yilida qaytanga xor bo'ldik, deydi yangiariqlik nafaqaxo'r. Xorazm viloyatidagi O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati mulozimlari esa pensiyalar kechikayotganini naqd pulning yo'qligi bilan izohlashadi. Jamiyatning ismi sir qolishini istagan mulozimi Ozodlik bilan suhbatda banklar pensiyalar uchun pulni vaqtida yetkazib bermayotgani sabab pensiyalar kechikayotganini aytadi. Xorazmdagi Najot inson huquqlari tashkiloti rahbari Hayitboy Yoqubovga ko'ra, nafaqasi vaqtida berilmayotgan ko'plab pensionerlar uning tashkilotiga ham arz qilgan. Hozirgi paytda haqiqatan ham bizning Najot tashkilotidan shunday ma'lumotlar kelib tushdi. Bu haqiqatan ham naqd pulni yo'qligi, banklardan pochta tarmoqlaridan naqd pulni bermasligi natijasida pensioner nafaqa oluvchi fuqarolar shularni kechikib olib turibdilar. Ayrim joylarda shu masalan 20-25 kun o'tgan bo'lsa ham haligacha bu narsani olmagan odamlar mavjud. Bu hozir bo'lyaptimi bu kechikish yoki avvaldan ham bo'lganmi? Mendagi ma'lumotlarga qaraganda oxirgi shu aprel may oyinda, aprelni oxirlarida ham may oyini boshlarida bo'ldi shunday narsada. Pochtada nima deyishyapti? Nimaga kechikyapti ekan? Pochtadagi xodimlarning aytishiga qaraganda ular ham bir ma'lum nomlari turlicha bo'lgan ma'lum banklarga yuklatilgan shu banklarda shu pochta xodimlarina shu ajratilgan pullar naqd pullar berilmayapti, berilsa ham kechikib berilib turibdi. Sababi shu pulni naqd pulni kamroq berilishi yo'qligi. Endi mana shu naqd pul yo'qligi, banklarda naqd pul yo'qligi yana qayerlarda, yana nimalarda kuzatiladi? Naqd pulni yo'qligi umuman bu pul bilan bog'liq bo'lgan insonlar ishlaydigan turli obyektlarda kuzatiladi. Bu narsa ular ham o'z pullarini vaqtida emas kechikib olishlari, ayrim joylarda bu narsalarni uzoqqa cho'zilishi, shunaqa voqealar mavjud. Shular shunaqa spor yo'qligi sababli shunaqa holat yuz beryapti. 2015 yil O'zbekistonda prezident Islom Karimov tarafidan keksalarni e'zozlash yili deb e'lon qilindi. Lekin yil boshlanganidan buyon mamlakatda pensioner va nafaqaxo'rlar o'zlariga tegishli pullarni vaqtida ola olmayapti. O'zbekiston Markaziy banki raisining birinchi o'rinbosari tomonidan bosh vazirga 10 aprel kuni yuborilgan maktub nusxasidan o'zbek banklarda oylik va boshqa ijtimoiy to'lovlarni vaqtida berish uchun naqd pul qolmagani ayon bo'ladi. Xizmat doirasida foydalanish uchun deb tasniflangan 10-11-41 sonli raqamli bu maktub Ozodlikka keyingi yillar va oylar davomida yirik strategik korxona ishchi xizmatchilardan tortib pensioner va nafaqaxo'rlarga qadar bildirayotgan shikoyatlardan ko'rilgan muammo ko'lamining naqadar keng, sabablarining esa naqadar jiddiy ekanini tasdiqlamoqda. Banklarda naqd pul yo'qligi sabab O'zbekistonda odamlar xorijdan yaqinlari jo'natgan pulni ham ololmayotganlari haqida Ozodlik avval xabar bergan edi.